kontentlarda yig'ilamiz. Mana Yapon bog'ida menimcha, mana Yapon bog'iga kirsak kerak. Yo, menimcha oldi yo'q qo'shdi. Menga anchadan beri fikrimga kelgan, shunda hattoki karantin bo'lganda ham juda ham dilim og'irgan, mana shu yerda Expo markazida ishlaganimizda ham karantinda shu nahotki o'xshamay qoladi shu narsa, nahotki bo'ladi deb harakat qilganmiz. Undan keyin xudoga shukr mana karantinlar ketdi, yurtimizni sayi harakati bilan yengdik shu nimalarni, viruslarni va yo'llarimiz ochildi. Shunda ham juda ham ko'plar yo'llar, masalan, Ozarbayjonda juda ham karantin edi, Turkmanistonda hozir hali ham karantin. Juda ham ko'p tashkilotlarda, juda ham ko'p vakolatli bir katta-katta vazirlik korxonalarining eshigini taqillatib bordim, yordam so'rab. Shunaqa fikrim bor meni, shunaqangi 7 ta mamlakatda aylanmoqchiman deb. Chunki bu o'z-o'zidan boshlab o'tirib ketsangiz, hech kim sizga darvozasini ochib bermaydi. Hozirgi vaziyatda hattoki aytib o'tirmayman qayerlarni, juda ham ko'p darvozalarni, juda ham bir tijoriy korxonalarda ham hattoki darvozasini taqillatdik, barchalari ishonmadi bizga. Qanaqa borasan? Qatar qayerda? Sen qayerdasan? Ikkita dengizib ketishing kerak. Ishonishmadi. Keyin fikr kelib qoldi, to'xta, balki turizm vazirligiga borarman deb. Biz ishonasizmi, safarga chiqishimizdan taxminan bir 15 kun oldin bo'ldi bu voqealar. Turizm vazirligiga keldik. Ko'p joylarda men yashirmayman. Qabul ham qilishmasdan eshitib oldin qaytarib yuborishdi. Mana shu yerga keldim. Kelganimda singlimizga ishin tagida kutib olishdi dedim. Aytdim, "Shu Aziz aka, Abduqahhor xarichi oldiga qabullariga kirmoqchiman" dedim. Qabul kunlarini ko'rishdi-da, mana mana shu soatga kelsangiz bo'ladi deyishdi. Men ochig'i ishonmadim. Nahotki, ming bor uzr, zaytib ochiqcha gapiraman, balki bu mumkin emasdir, lekin hozir O'zbekistonda yashaymiz, juda ko'p narsa mumkin. To'g'rimi, nima deysizlar? To'g'ri, boshqalarga o'rnak bo'ladi bu narsa. Vot keldim, qabul qildilar. Soat esimda yo'q. Ertalab soat 10 mi, 11 mi deb oldilariga kirdim, proyektimni ko'rsatdim, suratlar bilan ko'rsatdim, singlimizga aytdim, hatto blogerlarimizga aytdim. Bular bunga qiziqib qolishdi. Bizi loyihamizni ko'rishdi, smetamizni ko'rishdi. Bizga bir kun yo 2 kun vaqt bersangiz, biz buni o'rganib chiqsak, chunki bu juda ham katta loyiha ekan, oson emas bu narsani amalga oshirish deb azizlarga so'radilar. 2 kundan keyin menga bir Boburjon aka degan inson telefon qildilar. "Keling, sizni azizlarga yana chaqirishyapti" dedilar oldilariga. Oldilariga keldim, azizlarga ming rahmat. Bizga ishonganingizga rahmat. Blogerlarga, men o'zim ham blogermasdim, bloger bo'lib qoldim lekin, ha, mana. Ochig'i ketayotganda bir 5 mingta odamim bor edi, hozir 70 nechidir mingta bo'lib ketdi. Demak, uzr, vaqtingizni oldim. Bari qiziqdi sizlarga bu narsa. Keyin aziz akam qabul qildilar. Smetamizlar bilan tanishib chiqdilar va ko'rib bizga loyihalar yoqdi. Tashqi ishlar vazirligi bilan ham maslahatlashamiz. Shu bizda muammo bo'lib turgan Ozarbayjon, hattoki mana Ozarbayjonga shaxsan o'zlari qo'ng'iroq qilib, bizda O'zbekistonimizni yigitlari, qizlari ketyapti, kutib olishga yordam beringlar dedi. Ozarbayjonga juda ham hozir muammo edi, karantin tizimi hali ham atmen bo'lmagan. O'zlari shaxsan boshlarida turdilar, mana shu videolarda ham bo'lyapti. Ozarbayjonda gul bilan kutib olishdi bizni. Elchixonalarimiz kutib olishdi. Qozog'iston,
Azerbaycan, İran, İran'da emir çıkanlarda kurduyla videolarda koyduk. Azerbaycan'da gelişi cevaplarda uzlar. Hemen makilatlar. Bana Dubai'de kurduyan bu şeyler kurduyla Uzbekistan devlet ramızı. Bayrağımız gününü Dubai'de nişanladık. Kanakangi parat kılık. En muhimi uşa Dubai'de bugün neşte gelişi çıkanı var. Doğru mu? Biz, Kuda göstür. Biz ne bayrağımız? Uşa paratta uzyla kurduyla kuvakı bulan. Birinci olup yürüdük. Oxirda emas, o'rtasida emas, birinchi bo'lib yurdik. Bu yerda albatta mana shu turizm va madaniy meros vazirligining xizmati juda katta. Aslida bizga ishonganingizga rahmat. Bizi moliyaviy shu ochig'ini aytaman, yeb ichishimizga, mehmonxonalarimizga shu turizm tomonidan o'zingiz yaqindan yordam berganingizga juda ham kattakon rahmat aytaman. Bilasizlar, juda ko'p ko'rgansizlar, masalan, internetda biror joyda juda ham ko'p 20 yildan beri shu muxlisim ichidaman. Birortaga bir paxta qo'yish bu yoqtirmayman, bilasizlar. Borni gapiraman. Mana Ibrohim ham, bularni ham borni gapirib kelganman. Aziz aka, sizga kattakon rahmat. Bizga ishonganingizga, mana shu loyihamizga rahmat. Endi sog'imasmiz qilib. Yo'q. Fransiyaga, masalan, o'sha ko'rdinglar Mbappeni. 74 million ta follower bor. Bitta o'sha Instagramida post qo'yishi, masalan, Cristiano'da 2 million dollar ekan, Mbappeda 300 ming dollar ekan. O'shani bepul erishdim. Mashalloh. O'zbek yo'lini topdim. Undan keyin qaranglar. Qani aytinglarchi, birorta fransuz manisa O'zbekistonning bayrog'ini bilmaydigan fransuz qolmadi dunyoda, to'g'rimi? To'g'ri. Buni layklari hozir aytish kerak, hozir texnologiya zamoni, hammalarning qo'lida telefon, mana blogerlarimiz ham hammada telefon, hamma telefon bilan yashayapti. Ular nafaqat telefon bilan, kitob bilan yashaydi. Bilasizmi, biz O'zbekiston madaniy meros va turizm vazirligidan minglab kitoblar, ko'rdinglar, kitobchalar, flyerlar. Bu har birta minglab flyer, minglab kitobcha. Mashinamiz nimaga bunaqa katta? Chunki bagajida 2 rad orqa sidnasini olib tashagan edik. Videolarda ko'rdinglar, to'liq edi. Bum bo'sh keldi bora. Fransiya bilan muxlislar, fan klub bilan uchrashganimizda ichonasam talab tashashdi bora. Ustimdagi futbolkam, menimcha Ibrohimning videosida bor, ustimdagi futbolkamni yechib olishdi. Hansam, seninki sert kaptara razmi yereken de almış olayım. Hiç çoğalıştım. Bana bir de koyduruzlar. Uzbekistan Travel yazıp koyulgen. Yani uzun Instagram kursiyeler, Fransuzlar, Niyemizler, anakalar. Demek, ketti. Mbappe bile işimiz tügedi. Bu vakti Fransiyanın TVA. 85 yıllık telekanal. Birinci telekanal Fransiyada açılgen. Kursiyeler mümkün TVA 1. O'sha bizdan juda katta reportaj qildi, ko'rgan bo'lsangiz, asal singlimizman. Bularni endi chotda hisobga olishmadim. Lekin kartadan bittadan ko'rsatib berdi, ko'rdinglarmi o'sha? O'sha jurnalist Fransiyada eng mashhur jurnalist. Hattoki mening Instagramimga kirib My Hero, My Bro deb yozib qo'yibdi. Bu menga kerak emas bu narsa. Bu mani O'zbekistonimga kerak. O'zbekistonimizga kerak. My Hero dedimi, o'shani o'zini followerlari o'qiydi. Hozir hamma internetda, TikTokda. Mana Qozog'istondan o'tdik. Uzr chalachalib aralashtirayapman, sizlarga ko'proq informatsiya beray deyman. Qozog'istondan o'tdik. Gasinchamizda tinch qo'yishmadi bizan. Tinch qo'yishmadi. Uxlab yotgan joyimizda kelib taqillatib, qani ayvash, asalli qani shunaqa. Mayli, Fransiyaga qaytamiz. Fransiya ko'rsatuv qildi. Ishonasizmi, ertasiga kirsam, nechidir mingta fransuz mani Instagramimga anaqa bo'pti. Nima deydi? Azob. Azob, yaqinda bloger bo'laman. Aniq ko'ra qoldim. Rashkarasman. Asalani qoldira olmayman. 1 million 300-600 mingta. Asalani qoldirishga asali bo'lishim kerak. Spagadoshingiz kelyapti. Uzr, azizim. Demak, Fransiyani ham o'tdik. Millionlab prosmotrlar. Undan keyin navbat Germaniyaga keldi. Germaniyaning eng ilg'or birinchi telekanal. Oddiy ishonasizlarmi? Al Jazeera degan chiqdi. Har xil xashaklar. Ular bilan ishimiz bo'lmadi. Maqtanishmas bor gapni gapiraman. Sorry, no have time. Vaqt yo'q. Ishimiz bor. Bayroq olishimiz kerak, stadionga chopishimiz kerak. Chunki nima deydi? Osilsang balantiga osilma, tushuntira oldingmi? Mana. Ochiq. Germaniyaning eng zo'r telekanali keldi. Chiqdi, aloqaga chiqdik. O'zingizlar ko'rdinglar, tam Einstein, Polizei ketdi hammasi. Germaniyani bosib o'tdik. Keyin Angliyaning telekanali chiqdi. Angliyaning telekanali TBN degan bir, TB National bir bola chiqdi. British bir bola ish qilib, ularga ham ochilib borib, inglizchani o'z jonchalik bilmayman. Lekin shunaqa yerdan kelyapti bo'lmadimi? Yoshligimda o'rischani bilmasdim. Behazil.
Urushchani bilmasdim. Bironta qiz bilan tanishgan bo'lsam, "Здравствуйте, как зовут-а? Что это?" "Хорошо" derdim. Bo'l, shunaqa inglizcha gapirib tashadim boru. O'zingizlar ham ko'rdinglar shekilda. Xudoga shukr, ular ham zo'r bo'ldi. Keyin ketarga yaqin qolganimizda telefon WhatsAppimdan topishdi Braziliyani Globo TV. Kiringlar Instagramga, yalaga, Wikipediyaga. Portugaliya tilida gapiruvchi, portugal tilida gapiruvchi. Butun Braziliya emas, dunyoda birinchi o'rinda turadigan telekanal. To'g'rimi? Eng katta follower. Butun boshlik ko'rsatuv tayyorladim. Asal haqida. Biz haqimizda, asosan biz haqimizda emas. Ko'rsatuvni ko'rgan bo'lsangiz, kartalardan O'zbekistonni ko'rsatib chiqarib berdim. Bizning asosiy maqsadimiz ham shu edi. Biz yerga dam olishga, o'ynagani, ko'rgan bo'lsangiz, birorta bir plajda, basseynda bir joyda ko'rdinglarmi? Mana xudo guvoh, bir marta nechta gasinsaga bordik, basseyn hamma narsasi, bir marta basseynga tushgan vaqt topmadik. Ovqatlanamiz, chiqamiz, nimadir syomka qilamiz, nimadir. Bizani birinchi vazifamiz Azamat Hakim Abdulhakimovich va'da berganmiz, xalqimizga va'da berganmiz, O'zbekistonni dunyoga tanitish. Boshqa maqsadda bormadik. Futbol ko'rmaganmizmi? Men O'zbekistonni futbolini, chempion Argentinasiga Braziliyasiga, o'sha bizni o'zimizni qora qoshlab to'pni tepgandan keyin qish tepgan va yedigan bollarni bitta zarbasiga almashingman. Yana shu joyda gapingandim. Va'da berdim, ko'rdinglar. Hammamiz va'da berdik. Xudo xolasi aziz aka Turizm vazirligi belini baqvatib tursin. Sportni O'zbekiston jahon chempionatiga Amerika qit'asiga chiqsa Xudo xolasa, balki bu mashinada emasdi. Ha, aytmoqchi, 7-0 qolib ketdi-ya. Mana shu 7-0 kompaniyasi bizga ikkita mashinani taqdim etgan vaqtinchalik, Xudo biladi, hisob berib balki qoldirsa. Vaqtinchalik berishdi, foydalangani beminnat berishdi. Salar kala hamma narsalarni aziz akam Turizm vazirligi yordam berdilar. Qisqasi 7-1 kompaniyasiga Energy AO7 kompaniyasi kattakon rahmat boshdan oyoq kiyintirib qo'yishdi. Borib mazax mashinalarda aylanib keldi. Qisqasi Braziliyasi ham, Portugaliyasi ham, Angliyasi ham, Fransiyasi ham, Germaniyasi ham O'zbekiston haqida juda ham yaxshi ma'lumotga agar ega bo'lgan bo'lsa, sizlarda palajitilni bir fikr bo'lsa, nima dedinglar? Qarshi chiqamizmi yoki uvla boramiz? Biz ne vatanımız? Özbekistan! Biz ne çabuğumuz? Özbekistan! Yeni anadır dünyada? Özbekistan! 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 Yeni bir madde, Yohana tükemadı. Yeni bir madde, aziz aka, sizge rahmat. Turizm vazirliği, Jüdayan Kortakon rahmat. Bizi her tavallama. Hujjatlardan, vizalardan, moliyaviy tomondan, har tomondan qo'llab-quvvatladi. FIFAga, UEFA aliga, AFFAga rahmat. Futbolchilarni taqdim berib turdilar. Sizlarga rahmat. Millionlab postlar uchun, nima deydi, kommentlar uchun, hamma uchun. Endiki so'z navbatini rais bo'l, ruxsat bersangiz, sizimiz asal olamiz. Xafomizdan asal singlimiz yoshlikdan rus maktabida o'qigan. Yoshligidan rus jamiyatida tarbiya topgan o'zbek rus bizda O'zbekistonimiz vatanimiz yagona aytadigan gapimiz Alloh O'zbekiston. Qolgani kapeyka. Я хочу вас поблагодарить. Огромное вам спасибо за такую возможность исполнить мечту каждого побывать на таком масштабном и невероятно крутом мероприятии и поднять флаг нашей страны. Я когда занималась большим спортом и поднимала флаг нашей страны, немногие знали, что это за страна, и мне было очень обидно, потому что столько лет труда, и кто-то не знает, как так? И вот благодаря вам, Абдурахман Акя, у меня появилась возможность рассказать каждому иностранцу, каждому, кто вот видел нас, о нашей стране, и подарить кусочек нашей культуры, наших историй, и это невероятно круто. Спасибо вам большое, спасибо вам за то, что вы следили и всегда подбадривали нас и хорошими комментариями, и плохими комментариями. Для нас это все равно мотивация. Спасибо вам большое и низкий вам поклон.
Asal katta rahmat. O'ylashimcha bu faqat boshlanishi. Siz bilan hali ko'plab men Abdurahmon aka bilan birgalikda ko'plab loyihalarni amalga oshiramiz va qo'shimcha ravishda aytish kerakki, bu imkoniyatlar barchasi albatta hurmatli prezidentimizning siyosatlari, yoshlarga bo'lgan e'tiborlari. Bizlar mana shu lavozimga tayinlangan ekanmiz. Bizlarga birinchi topshiriqlari shu yoshlarga e'tibor qilinglar, ularga imkoniyat yaratinglar, o'zini ko'rsatsin. O'zini mana bu loyiha ham juda ham bir eng yuqori bir zo'r darajada qildi. Nimagaki mana yoshlarimiz o'zlariga ishonib, butun O'zbekistonni, butun dunyoga O'zbekistonni tanishtirishga erishdi. Katta rahmat sizlarga yana bir bor. Prezidentimizga katta rahmat. Aziz Rahmat, Qotaqon. Aqlga sig'maydigan narsalar bo'lyapti o'zi. Qani, bitta o'zingiz bir og'iz, ikki og'iz so'z. Ladies and gentlemen, let's welcome! Ayol janoblar. Assalomu alaykum, hurmatli podpiskchilar. Bizga ko'pchilik aytishdi, "Okalar, sizlar rasa qiynaldinglar" deyshtdi. Biz to'g'risi qiyinchilik sezmadik, lekin fizikki qiynalganimizdan keyin undoq o'tirib o'ylab qarasak, qiynalgan ekanmiz, lekin mana shu O'zbekistonimizning bayrog'i bizani nima deydi? Kuch berganmi, yuk og'ir bo'lganmi? Bilmayman, bizga umuman og'irchiligi sezilmadi. Vatan tuyg'usi bo'lsa kerak-da, aka. To'g'ri. Shuning uchun bundan keyin bundan ham og'ir vaziyatdagi sharoitlarda agar sayohat qilib sizlarni bir ko'nglilarni oladigan sizlarga bir yoqadigan kontentlar qilib bersa biz albatta juda ham xursand bo'lamiz. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Ko'p gapirmayman, qolganini kanalga o'tganingizda o'zim alohida o'tirib gapiraman. Ana endi navbatni jinnisiga beramizmi yo'q? Bo'ldi. Okey, o'zi ham haqiqatan jinni so'yib ketdi-da. O'zingiz o'zingiz kuzatdinglar, men to'g'risi o'zingiz bildinglar, Dubaydan qo'shildim. Okeylar, ancha qiyinchilik qilib Qatarga yetib kelishdim. Dubaydan mana olishdim. To'g'risi bunaqa narsa, bunaqa natijalarni mana kutmadim. Abdurahmon aka borishda o'zi birga gaplashib, o'sha sever kiyimlarni kiyganimizdan o'sha ta'sirlanishim uchun boshqacha bo'ldi-da. Hakikaten şu Uzbekistan bayrağı, şu Mbappe'ni kurduyla, uşağını uzatıp, beni kuzum gelip, yaş gelip gitti. Hakikaten milyon dolarlı reklamı takki uyup getip aldım. Uzbekistan Travel, şu okeyle gelip, kodda gelip, rahmet, bizden için de patlayışı kıtırıştı. Uşağındaki atmosferalarını kurdu. Kuda kalası, ne bileyim ben, keyingi, Jahon Chempionatiga, Amerika'ya borup, Uzbekistan'ın her çıkışını kuda kalasını yatkılamızı. O'shatda O'zbekiston o'ynayotganda Abdurahmon aka bilan Otabek aka bilan hamma bilan O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib nishonlantiramiz, aka ko'zlar. Gollarni O'zbekistonning gollarini nishonlaymiz, xudo xolosa. Mana Alloh. Yana bir marta inshaalloh qo'yamiz. Kelish olaylik, aka. Aka. Bu safar endi mana qo'shingizsan. Boshqa. Yana bir tarafda qolib ketibdi, haligi Mbappelarni aytdi, Germaniyadan. Bilasizlar, dunyoga mashhur nomer 1 oshpaz Burak bor, bilasizmi? U kim bilandir bitta post qo'yishi mumkin, bitta qo'yishi mumkin. Biz bilan nechta qo'ydi? 14 ta qo'ydi bolalar. O'ylayapsizmi? 14 ta. Bu sizlarga bu O'zbekiston Travel deb O'zbekistonda aslida mart oyida oshxona ochaman deb va'da ham berdi, xudo xolasi. Xudo xolasi. Qatnashamiz ochilishda. Sizga kattakon yana bir marta rahmat. Sizlarga ham hammaga rahmat. Rais bo'l so'z berganchi sizga ham rahmat. Aslida yana mikrofonni o'zingizga beraman. Katta rahmat, men o'ylashimcha mana shunaqa loyihalarni ko'plab amalga oshirishimiz kerak. Nimagaki O'zbekistonda mana prezidentimizning topshiriqlari bilan, ko'rsatmalari bilan bizlar turizmni rivojlantirishga erishsak, bu degani ko'proq O'zbekistonga mehmonlar keladigan bo'lsa, bu yoshlarimizga yangi ish joylar. Bu yana yuqori daromadli ish joylar. Shuning uchun mana hamma yoshlarni biz shu bir taklif etardikki, o'zlar qo'rqmanglar. Yangi loyihalarni amalga oshirish kerak. Albatta, imkon darajada mana biz tayyormiz sizlarga o'zlaringizni turizm biznesini boshlashingizlar mumkin, gid bo'lish mumkin, deylik, qanaqadir kichik bir hunarmandchilik do'konni ochish mumkin, kerak bo'lsa transport xizmatlarini ko'rsatish mumkin, kichkinagina bir hostel ochish mumkin, mehmon uyini ochish mumkin. Shunaqa ishlar bilan O'zbekistonimizni, jonajon O'zbekistonimizni rivojlantirishga erishamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Hurmatli yurtboshimiz tomonlaridan shu o'zi bu maxsus mukofot bor. Bu
O'zbekiston turizm fidoyasi degan ko'krak nishonni shuning uchun ruxsat bersangiz, mana shuncha ulkan hissalarni qo'shganligi uchun biz Abdurahmon akaga bugun shu kichkina bo'lsa ham lekin shu mukofotni topshirmoqchimiz. Maşallah. Bu ne olsun? Barça barça izin katta rahmat. Yana bir marta o'shatdan sizlarga kopton yetkazib keldik. 11 dona kopton 11 ta futbolchi bo'lgani uchun qo'limizdan kelgancha bu koptonda o'ynasa ham bo'ladi. Qani salimda tursin. Assalom. Boshlab bering. To'kayot qaramasdan otaverasiz. 1 2 3 Devam etmemiz var mı? 2 3 Altyazı M.K.